Assalomu alaykum, hamma janoblar, sizlar bilan Jamrat Mansurov kanal admini. Bundan bir necha kun oldin o'z kanalimizda so'rovnoma qoldirgan edim. Ya'ni bu so'rovnomaga asosan kanalimizda ayrim foydali videolarni chiqarishga qarshi emasmisiz degan so'rovnomamizga juda ko'plab insonlar yo'q deb javob berishdi. Shu sababli sizlar uchun ayrim bir foydali bo'ladigan bir programmani ko'rsatmoqchiman. Ya'ni bizning kanalimizni 70% Rossiyadan turib tomosha qilishadi. Shu sababli Rossiyadan turib O'zbekistonga qanday qilib oson yo'l bilan pul solish usullarini ko'rsatmoqchiman. Usullardan biri mana bu yerda Paygram programmasi. Bu Paygram programmani Play Marketdan, App Store'dan topib bemalol skachat qilsangiz bo'ladi. Skachat qilasiz, registratsiyasi oson, nomeringizni yozasiz, parol keladi, bo'ldi, ishga kiradi. Men bundan juda ham ko'p foydalanaman. Mana ko'rib turganingizdek, bari bu to'lovlarim mana shu hammasi borib tushgan to'lovlar, to'ldirishlar, hisob to'ldirildi, hammasi aldamaydi. Bu programma yaxshi ishlaydi. To'ldirish uchun to'ldirishni bosasiz va xohlaganingizdan telefon raqamingizdan pul solishingiz mumkin. Bu programmaga mana bu yerda 2% komissiya oladi. Qolgan bank kartalaridan esa olmaydi, Kiwi kashalardan ham olmaydi. Bankovski karta bo'lsa, uni viza kartasiz, misol uchun vizani bosasizda qancha pul so'moqchi bo'lsangiz shuni yozasiz, to'ldirishni bosasiz. Mana sizga bankovski karta, bu yerda mana bankovski kartangiz, o'sha ko'pchilik hamma biladi, karta raqami, oy, yil, kun, CVC kartani orqasidagi 3 ta kodni yozasiz va platitni bosasiz. U yerda o'sha sizga SMS keladi, parol yozasiz, bo'ldi, shunaqa gaplar. Sim kartalardan bo'lsa mana oddiygina 100 rubl qiladigan bo'lsak 102 rubl yechib oladi. Ya'ni 2% komissiyasi borligi sababli mana bu yerda raqamingizni yozasiz, hokazo va hokazo va hokazo, bo'ldi, bosasiz, sizga parol keladi. Siz parol kelmaydi, sizga razishini so'raydi, xohlagan bir harfingizni yozib jo'natib yuboring deydi, bosib jo'natib yuborasiz, bo'ldi, tushadi. Shunaqa bu Kiwi kashalardan xuddi shunday. Kiwi kashalardan ham 2% olar ekan. Mana Kiwi kashalardan sizga bu raqamingizni bosganingiz bilan yechib oladi. Kiwi ham yon ulanadi bunga. Bu yerda mana raqamni yozasiz, 120 rubl yechib oladi, сразу yechib oladi, bo'ldi. Shunday qiladigan bo'lsa, endi to'ldirishlarga keladigan bo'lsak, to'lovlar O'zbekistonga Ucell, Uzmobile, Beeline, Mobius, Perfectum. Mobius hozirda aytib o'taman, oldin UMS bo'lib ishlagan, ko'pchilikni xabari bo'lmasa kerak, hozirda Mobiusga o'zgartirilgan. Ya'ni bu shaxsan O'zbekistonni o'zini sim kartasi bo'ldi deb o'ylayman. Bu yerda internet to'lovlari ko'rib turganingizdek, Kisak, Telekom, Evo, Sharq Telekom. Hozirda bizda eng trenddagisi UzOnline, ya'ni bu UzMobile. Ko'rib turganingizdek, UzMobile turibdi, bu yerda UzOnline. Internet xizmatlari UzOnline bo'lgan. Shu UzOnline, misol uchun UzOnline ga to'ldirmoqchi bo'lsangiz, mana bu yerda Wi-Fi bo'lsa, uyda Wi-Fi da mana shu yerda hisob raqami bor, o'sha hisob raqamni yozasiz va bu yerda qancha to'lov, misol uchun 100 minglik to'lovda bo'lsa 800 yozasiz, bu yerda 100 ming tushadi. Ya'ni bu 800 rublizga 100 ming so'm tushyapti. Agarda 1000 rubl solsangiz, bunga 125 ming so'm tushadi. Bu yerda misol uchun bonusingiz bo'lsa, menda hozir 9 bonus bor ekan, 9 rubl endi bu. Shuni yechib, bonusdan yechib olish qilsangiz, mana bu yerda уже bonusingizdan yechib oladi va sizga yana 4.95 miqdorda bonus taqdim etiladi. Davom etasiz. Hozir bizda hozir hisobimizda pul yo'q. Davom etgandan keyin bo'ldi, o'zi avtomatik tarzda pul tushadi. Xo'p, yana nima? Bu yerda mana televideniyalarga, telekanallarga pul to'lashingiz mumkin, Outplay'ga, Medibay'ga pul to'lab o'sha pulli kanallarni xizmatlaridan foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Bitta fondlar, xizmatlar, kabitta kommunal xizmat, misol uchun elektr energiyaga, agarda xohlasanglar keyingi videomda ko'rsatishim mumkin, bu yerda elektr energiyaga qanday qilib pul solish, Toshkent shahri, Surxondaryo, Andijon, Samarqand, Qashqadaryo, Farg'ona,
Xorazm, Navoiy, Namangan, Buxoro, Qoraqalpog'iston Respublikasi, Jizzax, Sirdaryo. Shu 12 viloyat. Misol uchun Andijon. Andijonni bo'lsangiz barcha tumanlari chiqadi mana. Barcha tumani. Baliqchi, Chinobod, Bo'z, Buloqboshi, Jalaquduq, Izboskan, Ulug'nor, Qo'rg'ontepa, Qorasaroy. Qorasoy, Asaka, Marhamat, Sarxon, Sarxon shahar, Paxtaobod, Xo'jaobod, Andijon, Andijon, Yangi shahar, Andijon, Eski shahar. Mana shunaqa gaplar. Shu yerdan bemalol tanlaysiz. Marhamat. Tanlaysiz, o'ta shaxsiy raqami bor, uydan so'rasiz, o'sha knishka deymiz, o'sha nimada yozib qo'ygan. O'sha elektr energiyani o'zini daftari bor, o'sha varaqada yozib qo'ygan shaxsiy raqam. Shu shaxsiy raqam kiritasiz, bu yerda pulni kiritasiz. Bo'ldi. Bosasiz. Bu ham avtomatik tarzda tushadi. O'zidan tushadi. Borib bemalol tekshirib olish mumkin bo'ladi. To'g'ridan to'g'ri kompyuterga tushadi. Shunaqa gaplar bizda hozircha. Yana nima qoldi? Shu bizda telefonga pul solish. Bu yerda mana shu yozasiz qanchaligini bu yerda ham. Xuddi shunday misol uchun 1000 125 ming so'm tushadi va davom etasiz. Bo'ldi, shu bilan pulingiz tushadi. Ishonchli, eng muhimi ishonchli. Men o'zim ko'p sinab ko'rganman. Mana Tojikistonga ham bor. Bu yerda Armaniston, bu yerda Rossiya, Qirg'iziston, masalan, uchun Qirg'izistonga faqatgina uyali aloqalarga ekan. Qolgan barchasiga uyali aloqalarga. Bu O'zbekistonga qarashli programma bo'lganligi sababli O'zbekistonni barcha programmalarda ishlaydi. Shunaqa gaplar sizlar bilan. Dirmatman Musayev kanal admini bo'ldi. Dirmatman Musayevning muxlislariga eslatib o'tmoqchiman. Tez kunlarda Dirmatman Musayev bilan intervyu bo'ladi va o'z ijodlaridan har kuni, xudo xohlasa harakat qilamiz. Har kuni Dirmatman Musayevning qo'shiqlaridan, videolardan, to'ydan lavhalar, har xil davlatlarga borganimizda o'sha yerdagi videolardan barcha kunlik videosi kanalimizga tez yuklanib boriladi. Xudo xohlasa, Alloh nasib qilsa. Rahmat tinglaganingiz uchun. Sizlar bilan Murod Musayev kanal admini bo'ldi. Omon bo'ling.